Yana bir bor barchaga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, biz yana JTR salondamiz. Juda ham ko'plab obunachilarimiz bizdan so'rashadi. Aytsak, JTR ga borsangiz, uka narxlarni ko'rsatib ko'rsating deb. Xo'p bo'ladi, akajonlar. Dekabr oyida qanaqa aksiyalar ketyapti? Avtomobillarga 20 lar bormi? Mana shu haqida batafsil sizlarga biz Sergeli metro 5-chi bekatda joylashgan JTR salondan ma'lumot berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Akajon, qandaysiz? Yaxshimi? Yaxshi. Kayfiyatingiz zo'rmi? Xudo xohlasa yaxshi. Akaning sovuq zo'r. Qor yog'yapti, xudo xohlasa yangilik desa ham bo'ladi. Aka, qanaqa salonda yangiliklar bormi? Ichkariga kirib ko'ramiz. Ichkariga kirib ko'ramiz. Avtomobillarning turishini qarang, akalar. Qorda yotishinichi. Shularni olib minib olish kerak-da, lekin mana bu ko'rsanglar bor, haqiqatdan 5 yil yo'l yuborasizlar-da. Yangi avtomobillar keldimi aka, xudo xohlasa? Ha, bor. Star X70 US styling kirib keldi hozir. Yangi modellar kelyapti, xudo xohlasa. Bo'ldi. Akalar, Dongfeng salon, JTR avto saloni. Xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha avtomobillarni narxini bir boshdan tanishtiruvchi harakat qilamiz. Yana bitta narsa, obunachilar, sizlar avto salondan, assalomu alaykum. Avto salondan xohlangan avtomobillarni bir kunda ham avtokredit asosida, ham nalichda bir kunda o'zida olib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu avtomobilni telefon raqamlari. Qaysi avtomobildan boshlaymiz, akajon? 55-dan boshlaymiz. Ta 55-dan boshlay qo'yaylik. Oq rangi nalichida bor. Qoralari yo'lda ketdi. Qoralari ham tayyor bo'ldi. Ana, kutib o'tirishmaydi eng qizig'i, ha? Albatta. Mana yangicha dizayn. Okey, bunu hozir kunda narxi qanaqa bo'ldi? 29500. 29500 dollar. T55 modeli do'stlar. Juda ham ko'pchilik qiziqib bu avtomobilga ko'rayotgan bo'lsangiz, bu qanaqa metal rangimi okey bu? Metallika. Metallika rangi. Bu ham zo'r, lekin oqini ko'rsatib qolamiz do'stlar. Xaridorlar o'zi ko'rishyapti. Oldindan nechi pulini to'lab olib chiqishlar mumkin? Oh, 145 million atrofida olib chiqsangiz bo'ladi. Ha, 145 million so'm to'lab olib chiqishlar ham mumkin bo'ladi. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekishni tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan, butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Obali, bir kun ichida. 1 yildan 3 yilgacha bo'ladimi shunda o'kacha? 1 yildan 4 yilgacha. Bo'ldi. Mana ko'rib turganingizda avvalda zavod oldirib qo'yaylik, nima deysiz? Ha, bo'ldi. Zavod oldiramiz. Avtomobilni salonlari ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, start stop multimedia tizimi salonning o'rtasigacha kelgan do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomobil yurdi uje. Albatta. Rullarni ko'rasiz, o'ta yumshoq rullar bo'ladi. Juda ham yumshoq, funksionalni 4 ta chambarakli. 4 ta chambarakli, ha? Korobka peredachasi robot bo'ladi. Robotlik. Xo'p. Bundan tashqari telefonlar uchun bezprovodniy zaryadchik funksiyasi. Bezprovodniy zaryadniklari bor. Uprovleniyasi elektronik bo'ladi i abagrif sidiniya bo'ladi. Abagrif sidiniya ham bo'ladi, ha? Sidin axlajniklari hammasi bor. I panorama polnista, ha, okey? Shunaqa. Klass. Mana ochib qo'yamiz do'stlar. Buni rasxod qanaqa okey hozirgi kunda? 6-8tagacha. 6 litrdan 8 litrgacha rasxod qiladi. Shaharsidan 9tagacha chiqishi mumkin, ha? Lekin hamma orqa dizaynlari juda ham chiroyli. Yo'llar ham yonadimi aka, tormozingiz? Aha. Tormoz eskanda yonsa kerak-da. To'liq narxi 29,5 ming dollar. Shunaqa. 29,5 ming dollar. Nalichida? Nalichida bor. Nalichida bor. Qanaqa ranglardan olib chiqish mumkin? Qora, metal, metallik rang. Metal, qora, oq. 3 xil rang. Aha. Kuchmaydi-da, eng qizig'i, aka. Xo'p. Avtomobil 18 diska, quyma diska bo'ladi i podvizka markasi. Oldi dizavisi, orqa nomerli chashka. Aha. Bakovlari qora do'stlar. Bakovlari ham funksionallari. Motor dvigateli yuritibdi. 1.5 turbina, 170 ta otkichiga ega. Toyota'dan olingan. Aha. Mashina. Akalar nima dedingiz?
Yil oxirigacha shundan olib qayta olamizmi? Xudo xohlasa do'stlar, ko'ringlarchi. Klass, sifatlari ham cho'tki do'stlar. Farolarni ko'rib turibsiz. Letni farolar qo'yilgan, zo'r. Xullas 145 million so'm to'lab olib chiqishlari mumkin. Zo'r, juda ham zo'r do'stlar. Qanaqa komplektatsiyalari bor? Buni birinchi, ikkinchi komplektatsiya bo'ladimi? Full komplektatsiyada kirib keladi. Bu full mashinani olasiz 29.5 million. Ancha yaxshi. Eng fulli shu. Shunaqa. Bo'ldi. Obunachilar, eng full komplektatsiyasi shu. Va blog tomonida do'stlar, qanaqa avtomobil ko'rsataylik? Sizlar so'ringlar. Oo, mana bu Ford dizayn asosida. Panellarni qarang-da. Oke, kimdir olganmi buni? Sovg'aganmi? Albatta, sovg'a. İnşallah dostlar, avtomobil sotilgan uji egalari bor. Hechbiriga ketdi endi shunday qilib? 35 ming. 35 ming, ha? Aslida kamatir berilmadi, bozor narxida pishirilmadi, oke? Xo'p, 35 ming dollarga do'stlar ochib ketishdi, kak Porsche. Qanaqa desangiz, shunaqa. Dizayn bo'yicha ham ancha chiroyli ishlangan. Ayniqsa oqini qarang, mana bu yerda. Oqi ham zo'r. Sen o'zing ko'rasan, diskalari qora, matovi bo'ladi. Daje tepa tomlari ham, krishalari ham qoranaqa. Ha, tepa tomi qora bo'lib ketgan, ha? Obunachilar, mana bu tomonni qaranglar, tomini ajralib turishini juda ham chiroyli. Orqa oynasi ham kuydirilgan. Orqa oynalari ham kuydirilgan. Mhm, gap yo'q. Oke, buni oldindan necha pul to'lab chiqish kerak mumkin? 160 million atrofida. 160 million to'lar meni ketishlari mumkin. Opale, albatta do'stlar, leasing qilib, buni to'liq narxi 35 ming dollar. Sizlar shuni 160 million to'laysizlar, 1 yildan 4 yilgacha leasing qilib olib ketishlari mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa avtokredit qilib meni ketishlari mumkin. Endi har doimgidek salonni bitta ko'rsatib qo'yamiz. Salonni bitta ko'rasizlar, mana saloni juda ham chiroyli. Porsting do'stlar. Hammasini monitori daje salonni yarmigacha kelgan displeylari do'stlar. Hamma detallar качественный mahsulot. Aha. Ko'rib turganingiz yumshoq. Displeylarni o'zi ham ancha sifatli bo'ladi, Full HD formatda bo'ladi. Zavod olib ko'ring. Full HD formatda bo'ladimi, oke? Hoppale. Akala rul boru rahma yumshoq. Klass. Mana bu ular yo'nalishlari juda ham ideal do'stlar. I panorama obязательный bor. Hozirgi kunda rivojlanayotgan avtomobillarning barchasida panoramalari mavjud. Klimat kontrollari ham juda ham cho'tki, go'zal. Bundan tashqari, sidinaning o'zida abluq obagrev tizimalari i massajlik plus. Ha, plus massajlik tizimalari ham bor. Hopali. Bularning rasxodi qanaqa bo'ladi yoki hozir? Rasxodi motor da kuchli bo'lgan uchun uncha rasxodi katta emas. 5 tadan 8 tagacha rasxod qiladi. 5 litrdan 8 litrgacha rasxod qiladi. Ana xolos. Dalnida 5 litr, shaharda ichida 8 litrgacha do'stlar. Gap yo'q. Ovale-vale. Ana. Tepishi bu. Akala lekin oqiyam zo'r turar ekan. Qorasi ham zo'r turibdi. Magnetikinga berisi rangini umuman ahamiyati yo'q. Go'zal. Bu qosin. Akala endi bu yerda mana bu avtomobil bor, ko'rayotganmiz. Endi hozirgi kunda ma'lum bahom bilan bemalol bahslashaveradigan avtomobillardan bittasi. 100 km'ga do'stlar bor yo'g'i 4 litr benzin rasod qiladimi aka bu? 4 ta 5 ta atrofida. Chunki bunda gibrid motor, ham benzin motor yuradi, ham elektro motor yuradi. 60 gacha elektro, undan yo'g'i benzin. 60 gacha elektr, i undan yo'g'i plus benzin ishlab turgan paytda bir vaqt o'zida parallelni elektro motor uchun akkumulyatorni zaryadlaydi. Akkumulyatorni zaryadlab tura oladi, ha? Tarmojeniya hisobiga. Do'stlar, bu Aylex Max 60 mi? Okey bu. Hop, mana paralari. Gibrid motor. Ha, 60 gibrid motor, ha? Ha, yana bunda bitta tomoni avtomatik tarmojeniyasi bor. Do'stlar, avtomobilda bunda yo'q, ha, okey? Xo'p, bunda avtomatik tarmojeniyasi yo'q. Palasa kontrol nimalari yo'q, ha, bunda? Yo'q. Xo'p. Bu bazaviy komplikatsiyada agar full komplikatsiyasini olaman desa, taxminan 39 ming yoki 40 ming atrofida to'xtalib ketadi. Biz prosta narxini tushirish evaziga o'sha iloji boricha pozitsiyasi, birikta funksiyalardan kechgan holatda, xalq o'ylagan holatda albatta tashkil etgan. Bu gibrid texnologiyasi. Gibrid ta. Rasxodi kam. Rasxodi kam. Bilmaysizmi, masalan,
balası okuş yok, okumasın. Bugün takdirden, bugün takdirden bizde yollar bunarsa yakışmazdı. Ha. Bunlar yakışmazdı. Balası yok, ayrım cöldü, doğru mu? Hop. Bugünkü avtomobil akıllı yumuşoğlu cüde hem zor. Yolları akvaprintle kılınken kurutken bu sene ideal sasyanadı dostlar. Klas. Şimdi ben panoramanı kurduyum ha. Panoramayı sana salonu kurulmasın. Güzel. Tuluk rakını hiç bildiğiniz o kez bunu? 35 bin. 35 bin dolar. Şuna. Leasing geçe? 160 milyonlar atrafta. 160 milyon tuğla aşağıda. Avtomobilde bir yolda orçu geçiyor orada. Numaramızı kaldıralım. Oşak hoşumca sağollar bulsa özler telefon okudu. Operatörlerden bağlı bulup alışlar. Ha, malum otlarına operatörlerden alışlar okumuyla da. Hop, o bu nesile yaz yine komentari. Kaysi avtomobildi kursu GTA salonda. Ülke şu maşinlerini kursat, yok ki bu insan bu avtomobildi tez taraf kılaylayık deyip komentari de yaz yine de biz kigingi seferki sildeki anaşı avtomobildi kuldan kigenece haydab, kurup, tez tarafını kılıp özetli bir çıkarak kılamız. 570 avtomobili. Bu aslında bir komplikasyon. Yakında 40 gün avtomobillerimizde. Ancak motor için gelişe çakkan. Motorda özü küfetlerinde eski komplikasyonlar altında araçta. Bunda iki turbo, 224 ot. Çünkü ilk burada avtomobil anaka motor joylaştırılıyor. İki turbo, 224 ot küçüğü. 224 ot küçüğü. Diskalarını kurdurdun. Ancak kapta. 19 diska. Yangıcı dizaynlı. İçki salon sal özgürgen avtoparkovka kılıç funksiyası var. Palası okuydu, znak okuydu. Altında kimdir çıkıp olsa avtotarma jeniliyası yani mavcut. Ha biz atken bu yöken arsalar iyi mi bana şey avtomobilde? Bana şey avtomobilde kuruşlayız mı mümkün? Hop hali. Hop hali, elektronika. Oho, benim o bir oda uzun masrafa bir yolga çıksaydım dostlar bitti. Adi olinlarni olib yo'q ketaverasizlar-da. Yopilishchi, o'zi yopiladimi? Ha, o'zi yopiladi. Ho. Gap yo'q. Taksi jihatlari ancha yaxshi ishlashgan. Ha, qaytib ham ketaveradi. Buni narxi nechta bo'lgan? Buni narxi 39 ming. 39 ming dollar. Ana xalo. 185, 190 milyon atrafında bunu da açıp gitse bulamam. Orta aynaları para ettirildi. Yani bu dizayn bu. Bu en başta yine hatta alimaj avtomobil. Aha. O bu nasıl bana savaş koy. Kuratken bu sene. İyi bir otomolları toza alikantara. Orta sidinaları kujinli dostlar kuratken bu sene. İyi salonlar ya. Vapşi. Cigi cigi. Gap yok. Ne yapayım o bu nasıl ama yine nasipsiz şuna kaftan bile panoramalarını yozdukunu da açıp tepeye kurtarıp hayata yürüyüş 2 litrelik bir tek kuramızın motorunu o bu nasıl ne dediler onun ablisovkaları yaltır oku dostlar gap yok yolda video kameraları hiç bir türlü alıp çıkışlar mı koke bunu 190 milyon değil 190 milyon son hatta işin hakkı olsa onu yan kamerayı olaydı gidip 140 milyonlar 130 milyon geçe çıksa burada iş hakkı bu iş gibi 140 milyon sonra ya. Onun açıda 190 milyon sonra 140 milyon sonra benim için içine mümkün iş hakkını bulsa şuna kadar. Eğer iş hakkı bulur diye olmasa 190 milyon. Ana bir de pasport iyi vazı. Bir de pasport iyi vazı ya. Ana şuna kadar yapla. Şimdi o bu nasıl bir oda bitti avtomobil turuptu da. Kurin açı. Honji HS5 modeli. HS5. Avtomobiller sürüyorsun. Hı-hı. Daha faraları uz Audi'ye faralar Audi'ye tekişli bu. Oldu faralar. Orka faraları Mersa alışkan. Ha, oldu faraları Audi, orka faraları Mers. Zburka. İ Zburka da top uy komplikasyondaki narsalar. Balonlu uzun Michelin turar. Oho, Michelin balon. Michelin balon. Tagi da turgan motoru Volkswagen'da alınıyor. Volkswagen'da. Geliyor. Hopali. Kuzalarını görüyorsunuz mu? Aynen bu kuzalar, İtalyan kutulu çanım. Mappa, Alicantaro, kombinirli bir nekli bir şaşkın. Hazır günde hafta salonda kanaka komplikasyonlar mevcut, okey bunu? Bunda iki kıl komplikasyonu var, yani razinsası fakat avada fıvıdı, yani iki, dört balon tortadı, iki de balon tortadı. Ha, polini priyot, iyi iki de balon tortuştu. İyi diskalar da razinsakla bana, okey? Bu diska, 20 diska turadı. Hop. Nargis'te 18 diske. 18 diske.
Ha, pulu da qancha farq o'ynaydi shundoki? 4000 dollarga. Pulni priyotligini hisobiga i diskani ikki razmir kattaligiga. Shunday. Shunday ya. Qolgan tomonlar salonlari chi, aka? Qolgan hamma narsasi bir xil. I mana bu orqa oynasi kuydirilgan. Mhm. 3ta farq. 3ta farqi. Obunachilar, mana shunday qimmat avtomobilda 4 ta bo'lgan pulni priyot 4 ta tortadi. I bunda orqasi tortadimi? Oldi tortadi. Buni to'rovi tortadi. Zo'r. Vau. Wow. Orqasini qarang, akala, chiroyliligini. Sifat qarang, aka. Mirs. Mirs. Как вы думаете? Подвижные часы, бунда Toyota турады. Подвижные часы Toyota. Хо-хо. Акала, багажин. Синий қилиб очиб орсангиз бўлади. Buni hech pul bilan olib chiqishlari mumkin, akajon? 220 milliondan atrofida. 220 million so'm bilan minib chiqishlari mumkin. To'liq narxiligi 2 ming dollar. Yo'q, bu 46 ming dollar. 46 500 va 50 500 lik. Ha, 50 500, 46 500. Shunaqa. Hoppali, obunachilar qalay? Xohlasiz oq, xohlasiz qora va metallik gold rangi bor. Metallik degan Metallik emas, bu alohida svet masalan. Bu anaqa bo'ladi, nima deydi? Qora tashqarida boshqacha rang, ichkarida boshqacha. Hamilion svet, ha? Okay. Anaqa nargi rangchi mana dilemayli menga rang. U bordovi rang. Bordovi. Kelish qiyin bo'ladi. Okay, qo'ysa bo'lmaydi. Okay, Hamma qarayini 77 km yurib, shuni 0 turibdi avtomobil. Qish kunda unaqangi ko'p qizdirishat emas, ha? Display bo'ladi. Shunaqa bo'lsa qiziqdingiz, mayli aytib beraman boshqa narsalarni. Podsvetkalari kamida 253 xil rang. 253 xil rangda o'zgaradi. Voy, gap yo'q, okey. Lekin mashina start-stop yotaman, aka, bitta yurg'izaylik-chi. Hoppale. Oh, qarayini, aka, display chiroyliligini. Benzinimiz qanchalik, okey? Bakın. Benzinimiz kaç kilit? Benzin ağız tüzgün şekildi. Aha, buldu. Ekeli. Bunda sizinle masajları yan bora, okey? Yo, sizinle abuf buladı, abagrif buladı. Ha, abagrifleri bu. Gap yok. Şimdi panoramaları ekeli. Bu işi gap yok da, klas var şey. Buldu. Kim gibi akıl? Airbag. Bu yotumuna mı airbag dostu kurutken mi seni? Ya, hafif çıkartlarına anca yakışın işte. Maçta özde 12 ta airbag buladı. 12 ta airbag var ha. O 12 ta airbag akajonlar. Gap yo'q. Motordami? Ha, motorni ochamiz. Shu tomondan. O, polisiz ashta qo'rilgan ekan, aka. Gap yo'q. Motor nechi? Motor 2 turbo. 2 turbo. 224 ta o'tkichiga ega. Gap yo'q. Xo'p, avtosalonda do'stlar, avtomobil navichida bor. Xohlingni qorasi, xohlingni oqi. Umuman muammolari yo'q do'stlar. Bemalol avtosalonga kelib, xohlagan avtomobilingizni do'stlar xarid qilishingiz mumkin bo'ladi.